Tadbirkorlarning barqarorlik reytingi qanday ishlaydi? Reytingni aniqlash mezonlari qanday? Hozirgi videorolikda shular haqida ma'lumot beramiz. 2024-yil 1-fevraldan tadbirkorlar reytingi joriy etildi. Tadbirkorlar A, B, C, D toifalariga ajratiladi. A, B, C toifalari esa 3tadan kategoriyaga bo'linadi. Bunda eng yuqori reyting 3ta A 96 dan 100 ballgacha, 2ta A 91 dan 96 gacha, A reytingi 86 dan 91 gacha. Yuqori reytingga ega tadbirkorlar rag'batlantiriladi. Bunda reytingi past korxonalarga nisbatan jazo choralari qo'llash nazarda tutilmagan. Agar tadbirkor 3ta A toifadagi reytingga ega bo'lsa, soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Qo'shilgan qiymat solig'idan hosil bo'lgan summa 1 kunda qaytariladi. Boshqa soliq turlari bo'yicha esa ortiqcha to'lovlar 3 kunda qaytariladi. Yana bir rag'batlantirish, tovarlarni importida to'langan qo'shilgan qiymat solig'i hisobga olinadi. 2ta A va A toifaga boshqa soliq turlari bo'yicha ortiqcha to'lovlarni 3 kunda qaytarilishi va tovarlarni import qilishda to'langan qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish tarzidagi preferensiyalar tatbiq etiladi. 4-chi va 5-chi toifadagi tumanlarda faoliyat yuritayotgan 3ta A va 2ta A toifadagi tadbirkorlik subyektlariga bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan sotilgan binolar va yer uchastkalari bo'yicha kamida 15% miqdordagi dastlabki to'lov to'langanda bo'lib to'lash muddati 5 yilgacha uzaytiriladi. Qolgan summaga yillik foizlar hisoblanmaydi. Reytingning asosiy maqsadi tadbirkorlarni ixtiyoriy ravishda qonunchilikda belgilangan me'yorlar bo'yicha majburiyatlarni o'z vaqtida bajarishga undashdir.